Mana bu bizani yotoqxona. Bizani mehmonxona o'zi-da, mana shu yerda biz mana shu universitetimizni anaqasi, yana shu yashayapmiz. Ya, bitta kravatda hammani o'zini kravati bor-da. Bu Nuriddinning kravati. Siz ham chaqoling, keling endi. Ha, gelmang, mana polniy rost olaman. Polniy rost olaman. Hozir. Mana ikkita ummayli o'tirishibdi internetda. Qatga megafonni saytiga kirib nimadirlar ham qilishyapti. Сообщение, SMS отправьте. Mana bu bizning Qo'qonga bitta katta salom. Tojikistonga yana bitta salom mana. Tojikistondan hammaga katta salom-da. Endi mana qo'shilishyapti qolganlar. Moskvadan, Moskvadan. Nimani Tojikistonda nimani nomeri qanaqa, nimadan? Oldin dedikku, debdi.